O'rtoqlar, bugun 21 noyabr, garbinlarimiz ketyapti. Yana 180 dona Shokan qishlog'iga ketyapti, mana tog'ga ketyapti. Oyo. Garbinlar qanday ekan, tog'a? Yaxshi, zo'r. Narxlari qanday? Bular narxlari yaxshi. Garbinlar zo'r ekan, katta katta. Yoqdimi sizga? Zo'r, ha, yaxshi, zo'r. Rahmat sizga ham kelganingizga, aka, sog' bo'ling. Kelib turing. O'rtoqlar, mana garbinlarimiz ketyapti. 3700 so'mdan chiqyapti donasi. 2 kun avval kelgan свежий katta katta garbinlar, o'rtoqlar, Shokan qishlog'iga ketyapti. Yana Tursun bo'lib ketyaptilar. 180 dona. Bir kvadratiga 5 tadan hisoblab beramiz. Hammaga чётко чётко ketyapti. Ko'rasizlar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, Chorshanba. Garbinlar sifati zo'r kelgan. Manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, Chorshanba. Videoga layk bosish, agar obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Yangi videolarni chiqishni boshlaydi, xudo xohlasa. Internetga chiqadi. Ha? Bular o'zing gruppasi.